Mamlakatimizdagi barcha referendum uchastkalarida konstitutsiya va qonun loyihasi bo'yicha referendumda fuqarolarimiz ovoz berishda davom etishyapti. Surxondaryo viloyatidagi referendum jarayonlari va u yerda kuzatuvchilarga yaratilgan sharoitlar haqida muxbirimiz to'xtaladi. Surxondaryo viloyatida jami 860 ta referendum uchastkasi bo'lib, ularda 5160 nafardan ortiq mahalliy kuzatuvchilar faoliyat olib bormoqda. Birgina Termiz shahrining o'zida mavjud 48 ta uchastkada 288 nafardan ortiq mahalliy kuzatuvchilar ishtirok etyapti. Fuqarolarimiz o'z xohishi bilan referendumda ishtirok etib ovoz berishyapti. Hozirda bu yerda 1807 ta ovoz beruvchi bor. Fuqarolarda kayfiyati a'lo darajada. Ovoz beruvchilar uchun bu yerda barcha sharoitlar, qulayliklar mavjud. Biz kuzatuvchilar buni shaffof, ochiq, oydin bo'lishini ta'minlab, mas'uliyat bilan o'z vazifamizni bajarib, nazoratga qilib o'tiramiz. Aytish kerakki, kuzatuvchilarning faoliyati ochiqlik va shaffoflikni ta'minlashda muhim hisoblanadi. Ayniqsa, xalqaro kuzatuvchilar tomonidan beriladigan baho mamlakatimizning siyosiy imiji va demokratik islohotlarimizning ahamiyatini ifodalaydi. Mana hozir men referendumda o'z ovozimni berib chiqdim. Konstitutsiyamizga o'zgartirish kiritiladigan islohotlar bilan oldindan tanishib chiqqanman. Men o'z ovozimni berdim. Umuman olganda barcha uchastkalarda kuzatuvchilar faoliyati tashkil qilingan. Ularning har biri jarayonlarni xolislik bilan kuzatishmoqda. Kun davomida barcha kuzatuvchilar ana shunday mas'uliyat va e'tibor bilan zimmalaridagi vazifalarni bajarishadi. Umumiy jarayonlar bilan keyingi dasturlarimizda tanishtirib boramiz.